Assalomu alaykum, do'stlar. Mana gazoblok uskunamizni Pony 25 talik qolipli komplekti. Ko'ryapsizlar, o'zini vibratsiyasi manaqa lentalari bilan, dozatorli, mana tarozili varianti, mana miyalaridan olib kelingan. Ko'ryapsizlar, manaqa shneklari o'zimizni заводской, birga bir 50 tonnalik sement bunkeri. Mana qoliplar ham o'sha yaxshi поколения dagi germetiklamaydigan yangi поколения dagi qoliplar. Mana, liniyalari ham lazerga otilgan. Manaqa простой резка si ham, g'ishtni kesish uchun manaqa avtomat резка, aqlli varianti, tezliklarni ham регулировка qilsa bo'ladi. Bu полный avtomat liniyamiz. Manaqa котёл i ham bor. Suv o'zi tashlab beradi. Katta, u qancha объем bo'lsa ham yetkazib bera oladi. Bu yerda 3 tonnalik suv yonkisi полный montajlari bilan qilib berilyapti. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamga aloqa chiqaverasiz.